Mana aziz tele tomoshabin do'stlar, yana bitta rikshaga mindik. Bu alohida rikshay ekan. Biz Kamoliddin Bekzod rassom o'shani qabriga yo'l oldik hozir. Mana birozdan keyin Kamoliddin Bekzodning qabristoniga boramiz ziyoratga inshaalloh. Kamoliddin Bekzodni bular aytishiga qaraganda bu tog'ning yuqori qismida joylashgan ekan qabri. Hozir biz o'sha yerga boryapmiz. Tog'ning yuqori qismiga mana shu orqali boramiz inshaalloh. Bizlar bilan bo'ling Kamoliddin Bekzodning qabriga. Aziz tele tomoshabin do'stlar, tog'ning yuqori qismida Kamoliddin Bekzodning qabr va maqbaralari joylashgan. Yuryapmiz do'stlar. Juda baland ekan. Ana balandlikda joylashgan ekan. Kamoliddin Bekzodning qabri. Mana lekin bu yer achinarli holatda desam bo'ladi. Qabr maqbaralari. Mana bu yer xum bor ekan. Hamma yoq qabrga o'xshab ketdi. Mana shu yerlar ham qabr ekan. Mana do'stlar, juda bir qadimiy qabrlar ko'p ekan bu yerda. Xudo biladi, bu miloddan oldingimi, qachongi bu, juda ham. Mana aziz tele tomoshabin do'stlar, Kamoliddin Bekzodning maqbaralari. Mana Hirot shahrining qoq nimasida
to'rtta minora ham ko'rinib turibdi. Hiroş shahri. Yo'q, qon namoyon bo'lib turibdi. Mana shu yerda Kamoliddin Bekzodning qabri joylashgan. Mana bu yerda boshqa ham qabrlar ko'p, o'sha paytdagi shoir va navisandalar o'sha paytda ko'milgan. Mana bu bo'lsa Kamoliddin Bekzodning qabri mana shu. Aziz do'stlar, Kamoliddin Bekzod. Mana in Kamoliddin Bekzod. Ast. Mana bu yerda o'qigan nima qilgan? Nimalardaki yani mudofaa charxi parhangi o'sha paytdagi suratlar yozilgan har nimada arabcha shakllarda ham yozilgan mana Kamoliddin Bekzodning qabri mana Kamoliddin Bekzodning qabri suratga deb yozilgan o'sha paytda juda mashhur bo'lgan mana qabr Kamoliddin Bekzodning qabri mana shu. Mana bu yerda yozibdi Ehtoyi Bunyodi Baynul Millali Bobri O'zbekiston 2016 yilda qurilib ketilgan ekan mana Kamoliddin Bekzodning mana O'zbekiston tomonidan mana shu shunday qilib tuzatilib ketgan. Mana Kamoliddin Bekzod. Mana Kamoliddin Bekzodning qabrlari. Aziz do'stlar. Ularga bitta oyati tilovat qilamiz. Mana aziz tele tomoshabin do'stlar, Kamoliddin Bekzod mana rassom dunyoga dong bir paytda mana hozir o'shaning qabriga ziyorat qilishga keldik. Mana qabrini oldida turibmiz. Marqatning oldida har xil naqshlar bilan bezatilgan mana bu O'zbekistonlik nima Bobur fondi tomonidan nima qilingan, tuzatilgan. Ana bularning haqlariga ham bir duo qilamiz inshaalloh. Bismillahirrohmanirrohim. Ya ayyuhallazina amanu istaeenu bis-sabr was-salaa inna allaha ma'a as-sabirin. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillah wa amwat bal ahya'u wa lakin la tash'urun. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Rabbil alamin. Okay, ruhlarni shod qilib ikki dunyo saodatini bergan Alloh inshaalloh yotgan joylari yoro bo'lsin. Jamiki musulmonlarning. Rahmim Allohu akbar. Inshaalloh sizlar ham mana shu yerga ziyoratga albatta kelasizlar. Kamoliddin Bekzodning mana shu maqbaralarga o'yib yozilgan mana aziz chini tomoshabin do'stlar, mana bu yerda do'stlar, Kamoliddin Bekzodning qabri Hirotning tepasida turibdi. Hirot shahri.
sizler hem kirip ziyaret klasiler diye umutlarız. Benim Kamaluddin Behzodning kabrindagi kabrini aldığı da joylashgan kabrlar. Ana dostlar bir yerdeyim kabrlar juda ko'p ekan. Ana oyoq tagida nima bo'lib yotgan. Ana bu yer katta maqbara ziyorat. Kabr. Bunu tarihi yazılmagan bir yerga. Juda ham katta ekan bu. Ziyorat juda ham ko'p. Mana bu yerda xumma bir nima joylashgan ekan. Mana bu yerlar ham kabr do'stlar. Xum suv qo'yilganda bir paytlar. Yapma. Bu yer ham qabr. Mana bu ham qabr. O'sha paytdagi odamlar keltirib ko'milganda bu yerga. Kamoliddin Behzodning qabrini oldida joylashgan mana shu qabrlar hammasi. Bunaqa ziyorat juda ham ko'p ekan bu yerda do'stlar. Nihoyatda mana bu yerda ham qabrlar. Mana bu ham o'sha yerdagi qadim vaqtdagi masjidlar. Ko'rayapti bu yerda. Nima joylashgan ekan. Tog'ning tepasida joylashgan qabrlar. Qadim qabr ekan. Bu daraxtlar ko'karib ketgan, qurib ham qolgan bu daraxt. Bilmadim qanaqa daraxt bu. Chinormi, juda ham. Mana bu yerdan biz ketyapmiz. Bu bo'lsa Kamoliddin Behzodning qabri joylashgan.